Tanrı şunu üste yaptı. Diğerli vol. Diğerli vol. Diğerli vol. Diğerli vol. Diğerli vol. Diğerli vol. Aql bilan qo'shiq ayting. Tangrining odamlarini ayblamang, yomonlamang. Hayot va o'lim tilning kuchida. Ruhi Tangridan kelganini bilish uchun tekshiringlar. Tangri men yaratganimdek tug'ilinglar degan. Eshitishim bilanoq menga itoat qil. Uning kelishiga ruxsat beringlar. Tangri shuni istayapti. O'lik. Tangri shuni istayapti. Siz bugungacha Tangri la'natlagan ishlar bilan shug'ullandingiz. Bundan buyon Tangri bizga baxsh qilgan nozik marhamatli yo'ldan yurasiz. Sizlar kimsizlar? Biz avvalo toza va sof qalbli nasllar sifatida hukmdorimizga xizmat qilishni orzu qilgan nasli toza itoatgo'y birodarlar bilan gaplashamiz. Mendan nimani istaysizlar? Gunohlaringiz af etilishi uchun bir yo'lga chiqasiz va buni o'z xohishingiz bilan qilasiz. Gunoh? Jannat saltanatida yo'qolmas shon va sharaf qozonishingizga aminman. Sizlarni hech narsangizni olmayman. Sizlarning hech narsangiz kerak emas. Meni o'ldiringlar. Polat Alamdar, Ali Jondan, Efe Qoraxonli. Sizga qaysi ismingiz bilan xitob qilishimizni istaysiz? Meni o'ldiringlar. Dunyoning har bir burchagida senga o'xshagan o'nlab yuzlab vatanparvarlar bor. Davlat bilan jinoyat olami hamma joyda urushadi va biz bularni ko'rib turamiz. Kim yutishini biz hal qilamiz. Meni o'ldiringlar. Seni bilamiz. Seni biz tanladik. Nega tanladinglar? Dadangga qurdirganimizni senga qulatish uchun. Qoraxonlini siz o'ldirdingiz-ku. Meni ham o'ldiringlar. Mehmet Qoraxonli yangi dunyoga moslasha olmadi. Sovuq urush kayfiyatidan voz kecha olmadi. Shu sababli biz urushni kengaytirdik. Butun dunyoga urush ochdik. Dadang Iroqdagi urushda bizni yolg'iz qoldirdi va badalini to'ladi. O'ldi. Ammo sen bizni yolg'iz qoldirmaysan. Esingiz bormi o'zi? Qanaqa o'yin o'ynayapsizlar? Kimsizlar? Biz seni qabrga qo'ygan, o'ldirgan, keyin tiriltirganlarmiz. Xudo bo'lsangiz o'ldiringlar. O'lish vaqtingni ham biz belgilaymiz. Singlingni hayoti seni qo'lingda. Elif Eylulning hayoti seni qo'lingda. Yaqinlaringning hayoti seni qo'lingda. Senin elinde. Nima qilishimni istaysizlar? Biz uchun bittasini o'ldirasan. Kimni? Keyin bilasan. Siz istagan hech narsani qilmayman. Boshqa imkoning yo'q. Eng yaxshi biladigan narsangni qilasan.
Yaqinlaringni hayotini qo'riqlash uchun yuzingni o'zgartirmadingmi? Biz senga yana bir marta bu imkoniyatni beramiz. Istagan odamimizni o'ldirasan, keyin umringni oxirgacha yangi bir hayot. Mendan boshqa qotil topolmadinglarmi? Nega men? Buni qilish uchun maxsus ta'lim olgansan. Xususan 3 yil oldin urush maydonlarida, keyin 3 yil mafiya ichida amaliyotga egasan. Kimni qayerda o'ldirishimni istaysizlar? Buning uchun vaqting bo'ladi. Sen bilan har joyda bog'lanamiz, har joyda seni kuzatamiz. Suiqasdni amalga oshirmaslikni iloji yo'q. Bu jinoyat butun O'rta Sharqni ozod qiladi. Agar bu ozodlikka qarshi chiqsang, singling o'ladi. Bizga xiyonat qilsang, Elifing o'ladi. Endi senga tegishli bo'lmagan bu yurtga qaytishga urinsang, Umar otang o'ladi. Bizni rejalarimizni buzishga urinsang, Nazifa onang o'ladi. Xabardan chiqishingga badal sifatida esa seni dunyoga keltirgan ayol tuqqan onang Nargiz Qoraxonli o'ladi. Agar meni hozir o'ldirmasangiz, ont ichaman. Hammangizni azoblab o'ldiraman. Agar meni aytganingiz shalik bilsangiz, meni o'ldiring. Meni jahannamga tashlasangiz ham, hammangizni o'ldiraman. Yaqinlarimning bittasini qiynasangiz, biz seni bilamiz. Sen ham bizni bilib olasan.